Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, sizlar bilan men yana Kamoldan Shamsiddin sizlar bilan navbatdagi videomda ko'rishtirganimdan xursandman. Xo'sh, bugungi videomizda sizlar bilan men Windows 3.1 ni ustanovka qilishni o'rganamiz. Xo'sh, Windows 3.1 ni ustanovka qilish uchun bizga nimalar kerak bo'ladi? Bizga VMWARE workstation va bizga maxsus yuklab olingan fayllar kerak bo'ladi. Men bularni yuklab olganman. Buni fayllarni silkasini opisiya qoldirishga harakat qilib ko'raman. Mana shu fayllar. Men bu o'sha Windows 3.1 ni ustanovkasiga bu video ovoz driverlari, bu video driverlari. Buning ichida Office dasturi ham bor. Xo'sh, va biz ishni boshlaymiz. Avvalo biz mana bu fayllarni izlashtirib olamiz. Izlashtirib qo'yganimizdan keyin bu fayllardan birinchisi bunga kiramiz. Bu faylda MS-DOS va Windows 3.1 ni fayllari mavjud. Avvalo biz MS-DOS ni ustanovka qilib chiqishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun biz create new virtual machine ni bosamiz va speakerda turgan yaxshi I will the operating system ni bosamiz va bu yerdan Windows 3.1 ni bosamiz. Next qilamiz. Next. Bu endi 8 GB juda ham ko'plik qiladi. 2 GB qilib beramiz. A single service this. Xo'sh, finish. Xo'sh, endi bizni virtual mashinamiz tayyor va buni endi biz o'zini bunday parametrlar kiritib ketishimiz kerak. Bu ustanovkalar barchasi floppy diskda va biz operativkani 32 MB qilib tayinlaymiz va mana bu yerda ular bu yerga qo'shishimiz kerak bo'ladi. Add bosib turib, bu yerdan floppy drive ni qo'shamiz. Floppy drive dan use floppy drive va buni bosib turib рабочий stolga va bu yerga MS-DOS ni kiramiz. Birinchi MS-DOS ni qilish kerak. Xo'sh, bu yerdan PWP bo'lishi kerak deyapti. Mana bizniki. Xo'sh, browse qilamiz. Create qilmaymiz, browse qilamiz, chunki bizga yaratish kerak emas. Bizda oldindan yaratilgan. Mana birinchisini tanlaymiz va upgrade ni bosamiz va OK va virtual mashinamizni ishga tushiramiz. Mana MS-DOS ni ustanovkaga ham kirdi. Enter ni bosamiz, enter ni bosamiz va enter ni bosamiz. Va bizga ustanovkaga kirib ketadi. Birinchi format qilib chiqadi diskni. Enter C-DOS. Va bu yerdan biz so'rayapti. Ikkinchi diskni kiritishimiz so'rayapti. Buni kiritishimiz uchun VM bo'limidan remove device ga o'tib turib settings bo'limini bosamiz. Va settings dan buni browse qilib ikkinchisini tanlaymiz. Upgrade OK. Va enter ni bosamiz. Va uchinchi diskimizni kiritishimiz kerak. Hordamgidek shunday qilib kiritamiz. Settings. Browse va uchinchi disk. Upgrade OK va enter. Va bizni disklarimiz muvaffaqiyatli
o'tkazildi va uстановка qilindi. Bu enterni bosishdan oldin biz bitta ishni bajarishimiz kerak. VM bo'limiga o'tib, VMWARE o'tib, settingsga o'tishimiz kerak. Bu videolarni biz hozir uzib qo'ymasak, bu перезагрузка bo'lganda yana qaytadan uстановка qilishni boshlaymiz. Mana connect o'chirdik, OK ni bosamiz va enter. Va bizda mana MS DOSimiz ishlamoqda. Va endi asosiy etapimizga ham o'tishga vaqt keldi. Endi biz ga Windows 3.1 ni asosiy fayllarini kiritishni boshlaymiz. Buni connect program qilamiz. Xo'sh, bu yerdan chiqib ketib turib Windows 3.1 bu yerda 8 ta fayl mavjud. Birinchisini bosamiz, active'ni bosamiz. OK. Va bu bizga joylandi. Joylangandan keyin bu yerga biz kiritib turib a2./ qilamiz. Va bizga a diktoriga o'tadi va setupni bosamiz. Va 3.1 ni ustanishga kirib ketadi. Enterni bosamiz. Yana enterni bosamiz. Mana insert ikkinchi diskni kiritishimiz kerak. Adamga bu yerlarni tezlashtirib o'tkazaman. Xo'sh, endi bu yerdan printerni kiritishimizni so'rayapti. Not printer attachmentni belgilaymiz. Xo'sh, bu yerdan continue. MS-DOS editor. OK. Va skip bu tutorial, ya'ni bizga o'rgatmoqchi. Biz bu yerdan o'tkazib yubora qolamiz. Xo'sh, biz hozir endi yana o'sha bizni fayllarimizni yana uzib turishimiz kerak bo'ladi, chunki yana bizning kompyuterimiz перезагрузка bo'ladi. Перезагрузка bo'lganda bizga xalaqit bermasligi uchun tak OK, restart your computer. Va mana bizni bizni Windowsimiz ham mana uстановка bo'ldi. Endi bunga biz asosiy driverlarni o'rnatishimiz kerak. Bulardan biri ekran driverlarini o'rnatishimiz kerak. Buning uchun Windows Setup dasturiga kirib, Options ni tanlaymiz va Change System Settings ga kirib, bu yerdan eng tagiga tushib, Other Display OEM ni belgilaymiz va bu yerda bizni driverlarimiz mana VGN sound driver turibdi. Mana shundan buni ichida mana SVGA bu ekran uchun, bu ovoz uchun. Xo'sh, avvalo biz buni ulab olishimiz kerak. VM Removal Damage Settings bo'limiga o'tib, boyagi image fayllarni barchasini o'tkazamiz. Xo'sh, endi bu yerdan chiqib turib, xo'sh, Watch Install JSON driver. Endi bu yerdan All Files qilamiz va bu yerdan mana uni tanlaymiz. Va Connect Program Connected, OK va OK. Mana bu yerdan biz buni belgilaymiz, chunki ekranimizga yaxshi joylashadi. Endi full qilmay qo'ya qolamiz.
1768 okey. Restart Windows. Yana o'zgaramiz. Chunki bu через MS-DOS orqali ishlayotganligi uchun biz har перезагрузкада agar buni ulagan bo'lsak uzib turishimiz kerak, chunki MS-DOSni taktikasi xuddi shunday tuzilgan. Restart. Вот mana ekran расширенияmiz kattalashdi. Endi buni full ekranda ko'rishimiz mumkin. Hamma narsalarimiz to'g'rilandi. Endi ekranimiz to'g'rilgandan keyin bizga endi ovoz kerak. Ovozlar yetishmayapti bizga. Endi ovozlarni qo'shib chiqamiz. Xo'sh. Kichiraytiramiz. Endi buni endi ekranda biroz kichiraytirib qo'ya qolaylik. Ekran biroz keyinga kattalik qilyapti, shuning uchun ishlatib qo'ya qolaman. Meni ekranim 1365 ga 768 piksel tashkil etadi. Notebook meniki, stansionarli kompyuter emas. Tak. Hop. Video. Tak, oxiriga tushamiz. Other OEM, OK. Endi bu yerdan mana buni tanlab qo'yamiz. OK, OK, new. OK. Bu yerda okeylar, hozir biz floppy'da yozishni unutdik, shuning uchun mana Windowsimiz запуск bo'lmayapti. Sразу tezroq chiqishimiz kerak va VM ga yana bir bor restart beramiz. Keyin esa ovoz driverlarini ustanova qilishni boshlaymiz. Hozir ovoz driverlarini ustanova qilishni boshlaymiz. Buni biz MS-DOSni o'zidan ustanova qilishimiz kerak, chunki nerada buni iloji yo'q umuman. Connected, push browse, VGIN, sound driver, all files, sound driver, watch, OK. Endi direktorni almashtiramiz. Ga o'tishimiz kerak. Slash setup. Hozir kechirasizlar. Hozir men adashib boshqa floppy diskni ulab yubordim. Xullas, biz xatoyimiz bu narigi fayllar, masalan MS-DOSni ustanovshikidagi fayllar, bular obraz disk shaklida, bular ham obraz disk, bu ustanovka qilinadiganlar esa boshqa shaklda bo'lganligi uchun hozir qila olmayapmiz. Buni biz dastur Windows dasturini ichidan qilishga harakat qilib ko'ramiz.
Так, file manager install accept. Вот mana. Run those bugs. Please exit the run install again. Escape. Xo'sh. Ustanobga bo'lyapti. Ustanobga bo'lgandan keyin videomizni davom ettiramiz. Va biz barchasini ustanobga qilib bo'ldik. Sizlar bilan men yana kanalda shansizim bo'ldim. Sizlar bilan Windows 3.1 ni ustanobga qilishni o'rgandik va buni ustanobga qilib ko'rdik. Va hamma ish muvaffaqiyatli amalga oshdi. Hammaga rahmat. Sog' va salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' va salomat bo'linglar. Men hozir bundan kichik narsani tayyorlab ko'raychi. Xo'sh. Hop. Bos. Games ichida o'sha eski o'yinlar bor ekan. Accessories. Notepad. Saqlab qo'yamiz. Keyinchalik kerak deb qolishi mumkin. Okey. Bo'ldi. Orasida slash bo'lmasligi kerak ekan. Bu yangilik haqiqiy. Xo'sh, endi bu yerda bir narsani men tekshirib ko'rmoqchiman. Ya'ni bunda ham kon papkani yaratish mumkin bo'lmasmikin? Xo'sh, biz bu yerdan file create directory va bu yerga kon deb yozamiz. Va akalar, bu Windows'ni asosiy qoidasi. Va sizlar bilan men videoni yakunlaymiz. Hammaga rahmat. Sog' va salomat bo'ling.